Xormay. Salomat bo'ling. Suv ichgani kirgandim. Boya bir shirinlik yegandim. Rostdan ham boshqalarnikiga o'xshamaydigan shirinlik ekan. Sardor, ammajon, sizga ilindim deb olib kelgan ekan. Shirasi o'tkirligidanmi? Mazasi hali ham og'zimda turibdi. Shunga suv o'rniga achchiqini qilib qahva ichsammi degandim. Qoshiqni olib berib yuboring. Tinchlikmi? Tinchlik. Negadir o'xshamayapti. Sardorni xotinni uradigan odati yo'q edi. Uni nima jin urdi ekan? Tinchlikmi? Qovog'ingizni savoganingizdan ko'zlaringiz ko'rmay qoldi. Bo'ldi. Gapirmadim. Gapirbam ko'ringchi. O'zingiz hech narsadan xabari yo'q deb tutishingizni qaryapman, jon. Hoy kelin poshsha. Ikki quloqingiz bilan yaxshilab eshiting. Har kim o'z qilmishiga yarasha jazolanadi. Bunda birovni aybdor qilish insofdan emas. Bu yog'iga boshlangan ishni davom etmasligi o'zingizga bog'liq. Yana bir gap aytaymi? Ko'z atrofingizni ko'karishi sizga yarashmas ekan. Qanday go'zal bu olam bir qara. Opa. Xo'sh, kafe sizlarga yoqdimi? Juda ham yoqdi. Senga ham yoqdimi, Gavhar? Ha, yoqdi. Ha. Aytgancha, bolalar qani? Muzika ovozidan charchashdi. Dong qotib uxlashyapti. Ikkalasi ham mashinada. Ha, yaxshi. Unda nimani kutyapmiz? Qani ketdik? Yo, shoshmanglar. Nima? Shunaqa chiroyli kunda faqat taomlanib ketaveramizmi? Aytmoqchi bo'lganim, bir suratga tushib qo'ysak yomon bo'lmasdi. Albatta istalik uchun. Shoshmang. Bizni suratga olib qo'ya olasizmi? Rahmat. Qani, ketdik. Tinchlikmi? Ketaman. Qayerga ketasan? Uyimga ketaman. Har kuni urus janjal jonimga tegib ketdi. Bir og'iz gapim shunaqaga og'ir botdimi? Bir og'iz gapirsangiz mayli edi. Bucha, bunga qarang. Men sizda kaltak ish uchun erga tegmaganman. To'g'ri-chi, o'sha payt qattiq asabiylashib ketgandim. Sen ham bir gapdan qolmading. Gapdan qolganingda bunaqa bo'lmasdi. Men ur janjalda to'yib ketganman. Tushunyapsizmi, Sardor aka, to'yib ketganman. Bo'ldi, xo'p, kechir. Bo'ldi. Hech qayerga ketmaysan. Baribir ketaman. Men seni haydab yuborish uchun uylanmaganman. Agar ketadigan bo'lsang, meni yuzimga oyoq qo'ygan bo'lasan. Endi bilganingni qil. Bu hali boshlanishi. Yanada boshqacharoq qilib aytadigan bo'lsam, bu hali xolvasi.
Bu yol judayam olis yol. Men uchun olisdagi yol. Yonish u yoqda tursin. Kuydirib kul qilaman. O'zingni o'zing yeb bitirasan. Shubhalar seni yo'qqa chiqaradi. Ham bir siqim kulni havoga sovurgandek yo'q bo'lib ketasan. Chiroyli chiqqan suratdan sizlar ham bahramand bo'linglar. O'zimni akajonim va jonajon opajonim. Xayrli tong. Irodaxon, yaxshimisiz? Rahmat. Oho, gullar chiroyli ekanmi? Ha, chiroyli ekan. Ular sizga yoqdimi? Bu hali siz ishingizmidi? Nima deb o'ylagandingiz? Kerak bo'lsa oyog'ingiz ostiga butun dunyodagi gullarni sotishga tayyorman. Sizdan bir narsani iltimos qilsam maylimi? Bemalol. Har qanaqa iltimosingizni so'zsiz bajarishga tayyorman. Ha, aytishadi-ku. Yetsa molim, yetmasa jonim. Ayyo, joningizam, molingizam kerak emas, o'zingizga buyursin. Unda aytingchi. Vaqtim olmasangiz, ishlarim juda ham ko'p. Iltimosingiz shumi? Ha, shu. Xohlasangiz, o'zim sizga yordam berishim mumkin. Men iltimos qildim. Siz bajaraman deb va'da berdingiz. Undan keyin hammasi o'zim qiladigan ish. Va'da berdingiz, men endi bajaring. Xo'p, agar mabodo kerak bo'lib qolsam, tortinmasdan qo'ng'iroq qilavering. Shu zahot yo'q, uchib kelaman. Albatta, agar kerak bo'lib qolsangiz, hech ikkilanmasdan qo'ng'iroq qilaman. Ko'ningiz to'q bo'lsin. Mayli. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Siz meni xotira daftaringizdan butunlay o'chirib yuborgansiz deb o'ylagandim. Ko'rishmaganimizga mancha vaqt bo'lgandi. Qo'ng'iroq qilishingiz bilan nimadir gap bo'ldimikan deb yetib keldim. Ana ko'rdingmi? Meni bittagina qo'ng'irog'im sendaqalarni chuqur o'yga toldirib qo'yadi. Xo'sh, eshitaman Habib aka. Men seni bu yerga hayot formulasini o'rganish uchun chaqirdim. Hayot formulasi? Ha. Ha. Gapni uzoqdan olib kelmasdan, tezroq gapiring Habib aka. O'zing nima deb o'ylaysan? Seni nima uchun chaqirishim mumkin? Bilmadim, gapiring. O'tgan safar bu qizim haqida gapirganday bo'luvdingmi? Ha. Gap qizingiz haqidami? Yo'q, umuman boshqa mavzuda. Xo'sh, nima ekan? Sen bilan hamkorlikni davom ettirish maqsadida ish boshlamoqchiman. Xo'sh, kelishdingmi? Bu keyingi masala. Shu desangiz, men bir narsaga hayron qolyapman-da. Xo'sh, seni hayron qoldirgan narsa nima ekan? Meron hamma aybni bo'yniga olib qamalib ketayotgan bir paytda siz uni chiqarib olaman deganday bo'ldingiz. Yo'q. Yoshim katta bo'lgani bilan
Hala aklımı yiydiğin derecede yemez ben. Yani ne demektesiz? Namaz şunarsız. Bir on bilen şüphet geçe. Yollarımız yonma yon yedi. Şimdi ise boşka boşka. Şunaka deyin. Şunaka. Miron ahmoq bo'lmaganda, sizni xayol paraz gaplaringizga umuman uchmagan bo'lardi. Ayb, ayb uni o'zida. Men ko'rsatgan A harfini u B deb tushundi. Xullas. Habib aka, nima bo'lgan? Nima qo'ygan? U yoq menga qorong'u. Lekin men sizga Miron emasman. Men ismim Jahongir. Xatolarga boy odamga qo'shilib uni xatolari qurboniga aylanmoqchimasman. Sog' bo'lasiz. Hey, Jahongir. Hey, oxirigacha yasha, bu sen uchun juda qiziq. Eshitishni ham istamayman. Tavba qildim. Choy iching. Ovqat yegisi kelmayotgan bo'lsa, hech bo'lmasa non yeng. Quvvat bo'ladi. Aytdim-ku, Nargiza ishtaham yo'q. Ovqat yegim kelsa yeyveraman. Bilasan-ku. Istima odamni yeb qo'yadi. Biron bir narsa yeb olishingiz kerak. Oyim kichkinaligimizda kasalni yeb turib, sen yengmasang, kasal seni yengadi deganlar. Bir pas gapirmay tur, iltimos. Mana bu dorini ichib oling. Biroz terlatadi, keyin kirib dam izlasangiz ancha yaxshi bo'lib qolasiz. Oshxona oshxonaga ham o'xshamaydi. Kasalxonaga o'xshab qopti-ku. Oshxonadan ovqatni hidini o'rniga dorini hidi ufurib yotibdi. Nima ovqat qilding, Nargiza? Bugun tushlikka yaxshiroq ovqat qilgandirsan? Mastava bor, oyi, suzib beraymi? Kechga tovuq sho'rva qilgan, xo'pmi? Xo'p, oyi. Bu qanaqa qiz o'zi, kesatganini ham to'g'ri tushunadi. Suyuq ichaverib, ichlarim ham shilinib ketdi. A bu quyuqroq ovqat qilsang bo'lardi. Adashmasam, bu uyda bir kishi emas, 3 kishi yashaymiz. Allohu akbar. Nega unaqa qilaverasiz, oyi? Ahvollarni ko'rib turibsiz-ku. Bilib turib shunday qilyapsizmi? A men nima qildim? Biror narsa dedimmi? Shunaqa ekanda, qiz bola turmushga chiqquncha ona shirin. A undan keyin er shirin deb bekorga aytishmagan. Oyi. O'rgildim senda qalaylidan. Kechki osh qil. Osh yemaganimizga ham ancha bo'ldi. Ha, tushunarli. Men bo'lsam, ataylab chaqirtirilmaganmanmi deb o'ylab yurgandim. Demak, gap bu yoqda ekanda. Men u paytda ancha yaxshi edim. Albatta, bugun o'qiyoningizga boraman. Sizga qaysi vaqt qulay? Bo'ladi. Ha, albatta boraman. Baraka toping, rahmat. Oyi, bunchalar iltifot bilan kim bilan gaplashdingiz? Nega unday qilgansizlar, Osiyo? Nimani aytyapsiz, oyi? Nima bo'lganda ham men dadangni sudida qatnashishim kerak edi. Oyi, o'tib ketgan narsalarni nega gapiryapsiz? O'shanda sudda qatnashganimda balki hozir dadang yonimizda bo'larmidilar? Qanday qilib, oyi? Jabrlanuvchi qatnashi kerak bo'lgan sudda sizlar meni qatnashishdan mahrum qilgansizlar. Bilib bilmay dadangga dushmanlik qilib qo'yganinglarni bilasizlarmi o'zi?
Meni qatnashtirmaslik fikri kimdan chiqqan edi? Jim turma Osiyo, javob ber. Biz ham jabrlanuvchi bilan bog'lanishga rosa harakat qildik. Lekin negadir telefoniga tusha olmadik. Demak, qatnasha olmaydi, shundaymi? O'zingiz o'ylab ko'ring. Hali qushi butunlay o'ziga kelmagan ayol qanday qilib sudda qatnashsin? Bizni salomimizga zo'rg'a alik olyaptilar-ku. Sizning savollaringizga qanday qilib javob bersinlar? To'g'ri, Osiyo? Unda bu ma'lumotlaringizni hujjatlarga qo'shib qo'yamiz. Menga qara. Ish qilib hammasini men aytgandek qildinglarmi? Ha. Akam oyimni eski telefonining sim kartasini olib yashirib qo'ydim degandilar. Yaxshi. Menimcha yaxshi qildik. Kenayimni senlar va men avaylamasam, bu yoqqa kelib suddagi gaplarni ko'tara olmasliklari mumkin. Menimcha oyim qatnashsa yaxshi bo'larmidi deymanda, ammo. Osiyo? Nima balo? Sen o'z onangga dushmanmisan? O'zi qanaqa ahvolda davolanganliklarini ko'rding? Ko'rib bilib shu gaplarni gapiryapsanmi? O'zi senlarga gapirgan odamni o'zi ahmoq. Yur. Sardoram kutib qolgandir. Ichkarida odam ko'p edi. Meni ahvolimni juda ham og'ir. Kela olmaydilar degan ekansizlar. Oyi, biz sizni avaylaymiz deb xato qilganimizni keyin tushunib yetganmiz. Kechiring, oyi. Kechiring, oyi. Hali ham kechamas ekan qizim. Biror yoqqa ketmoqchimisiz, oyi? Ha, qizim. Oilamizni dars ketgan tomonini tiklashga ketyapman. Adolatni tiklashga. Aslida dadangni aybsizligini isbotlash uchun ketyapman. Katta boshimni kichkina qilib, bolam qatori bo'lishinga qaramasdan, men senga qo'l uzatsam-u, sen nodon meni qo'lima havoda qoldirding. Bu yaxshi emas. Senga o'xshagan g'ururlilarni juda ko'pini ko'rganman. Agar o'z xohishing bilan men ko'rsatgan yo'ldan yurmasang, o'zing xohlamagan holda yurasan. Vaqt kelib, sen bugun havoda qoldirgan qo'lni sen tomonga bir marta cho'zilishini intizor bo'lib kutasan, jiyan. Seni o'zing mayli. Mana bu surating meni telefonimga og'irlik qiladi. Mayli. Seni suratingni o'chirmayman. Chunki sen qaysar bo'lsang ham aytganimni qilarding, jiyan. Oyi, nima oyi? Bilasan, jiddiy kasalim bor. Menga umuman shamollash mumkin emas. O'zimni ehtiyotimni qilsam maylimi? Aytgancha go'sh bormi? Yoki ertaga ko'rinib qoldimi? Bor, oyi, bor. Bekorga elektr sarflamasdan muzlatgichni o'chirib qo'ysanglar ham bo'lar ekan.
2-3 günden beri işe çıkmaganimga muzlatgichim bo'shab qopti. Hech qisi yo'q. Yana ishga chiqsam to'lib qolar. Oyi. Nima oyi? Oyimas, erima degin. Yo'r keldim. Ha, men ham boraman. Qachonga, bugunmi? Deyarli hamma narsam tayyor. 2 soatdan keyin deysizmi? Tushunarli. Bemalol. Ulguraman. Xo'p, rahmat, sog' bo'ling. Qayoqqa ketyapsiz? Sumkaga kiyimlarimni joylashtirib ber. Sheriklarim bilan ketaman. 15 kunlik yangi bir qurilishda ish chiqib qoldi. Shunga ketyapman. Qachon? Bugun 2 soatdan keyin ular bilan ko'rishib jo'nab ketaman. Hazillashyapsizmi? Amaziz yo'q-ku. Bu ahvolda qayoqqa bormoqchisiz? Ha, ishga dedim-ku. Ko'p savol beravermasdan kiyimlarimni tayyorla. Yo'q, hech qayerga bormaysiz. Qo'y bormayman. Sendan so'rab o'tiramanmi? Bor aytganimni qil. Agar erinayotgan bo'lsang, o'zim tayyorlayman kiyimlarimni. Hozir sizga shu ish zarurmi? Albatta zarur. Juda ham zarur. Axir muzlatgich bo'shab qolgan-ku. Uni to'ldirish kerak. Shu yaqin kunlarda oyingni muzlatgichini to'ldirish u yoqda tursin. Toshirib yuboraman. Rustam aka. Bo'l, ko'p gapirmasdan tez-tez kiyimlarimni tayyorlagin. Tashqarda qiladigan ishlarim bor. Oyi, oyi. Ha, tinchlikmi? Oyog'i kuygan tovuqdek hovlida rosa tipirchiladilar. Oyi, nega unaqasiz? Qanaqa ekanman? Hammasidan xabaringiz bor-ku. Nimadan xabarim bor ekan? Qo'ysangiz-chi, oyi. Xabarim bo'lsa-chi, ajab bo'pti. Menga qarang, siz rostdan ketmoqchimisiz? Biror marta hazillashganimni ko'rganmisan? Hech bo'lmasa qayoqqa ketayotganingizni aytarsiz? Qayoqqa bo'lardi? Ishkada. Namuncha so'ravermasang? Nega jahl qilasiz? So'rab ham bo'lmaydimi? Uzoqqami yoki yaqingami deb so'ramoqchi edim. Uzoqqa. Lekin aniq qayergaligini o'zim ham bilmayman. Rostdan bilmayman. Bir ikkita kiyimlaringiz narigi uyda edi. Hozir men olib chiqaman. Kuyovingiz issig'i chiqsa ham, sizni gaplaringizdan uyalgandan ishga ketdilar. Erkak bo'lgandan keyin qimillasin-da. Nima qilsinlar? Qo'ldan kelgancha harakat qilyaptilar-ku. Voy, buncha tarafini olding. Erkak bo'lgandan keyin qo'ldan kelgan emas, undan ortig'ini ham qilish kerak. Ana shundagina erkakni o'zini oilasida o'rni bo'ladi. Soppa-soq bo'lganlarda ham hech narsa demasdim. Mazalari bo'lmasa ham ishga ketdilar. Yana yeringga achin. Meni 20 yildan beri suyaklarim qaqshiydi. Biron marta achindingmi? Yo'q, achinmaysan ham. Senga onangni joni emas, er kerak. Oyi, qachon achinmadim? Bo'ldi, ko'p gapirmasdan bitta choy damlab ke. Oyi, dadam yaxshi ekanlami? Ha. Dadang ancha ozibdilar. Sochlarini oq ham yaqqol bilinib qopti. Qizim, birgina xatolaring dadangga qancha azob berayotganini tushunsalaring edi. Endi qayoqqa boramiz, oyi? Soating necha bo'ldi? 15 ta kam 4, oyi.
Demek 15 dakika vaktimiz var. Oye, hiç bulmasa kayokka başımız ne itersiz? Aytaman kızım, aytaman. Dedeyini azat kılış için birinci kadamını taşlagene boramız. Yok, dedem rostanam azat buladı mı? Oldundan bir narsa diye olmayayım ben. Lekin hareketlenem tuhtamayayım ben. Yürü endi kızım. Keçke kamiyelik. Hop. Yürü kal. Yürüyün. Tog'a. Ke. Mana shuni ko'rib chiqing. Menimcha hammasi aytganingizdek bo'ldi. Yaxshi. Yaxshi. Menimcha hammasi joyidagi o'xshaydi. Faqat aytilgan vaqtda ulgurmaganing ishni ortga suradi. Qo'limdan kelgancha harakat qildim, tog'a. Bor imkoniyatimni ishga solganimda shuncha vaqtga ulgurdim. Agar bemalol ishlaganimda bilmadim. Ertaga ham ulgurmagan bo'lardim. Hech qisi yo'q. Bugun yana bir o'rinbosarni ishga qabul qilamiz. O'sha kelayotgan o'rinbosar aynan sen ishlayotgan bo'limni mas'uli hamda javobgari bo'ladi. Jiyanim qiynalmasin deb sizda, tog'a. Shunday. Qaytgancha Iroda. Aytilgan taklifim bo'yicha aniq fikringni bildirmading. Qaysi taklifingizni aytyapsiz, tog'a? Kuyov bola masalasida. Rostini aytsam o'ylab ham ko'rganim yo'q. Vaqt soati bilan peshanaga yozilgani bo'lar. Men senga yomon taklif bildirmaganman deb o'ylayman. Agar kuyovni kim ekanligi seni qiziqtirsa, ofisimizning rasmiy veb-saytiga kirib, 3-chi raqamdagi suratni ko'r. Aynan o'sha men ishongan va men taklif qilgan yigit bo'ladi. To'g'ri. Agar yo'q demasiz, meni yana ozroq chala qolgan ishlarim bor. Shuni tugatib qo'ysam, shu ishlarni ruxsatingiz bilan davom ettirsam. Mayli. Xo'p, mayli. Yaxshi ishlang. Uyalib ketdi. Bo'lishi mumkin emas. Yo'q. Yo'q, tog'a. Faqat bu yerga ketmas. Xormang, kelin poshsha. Va nihoyat ikkalamiz yolg'iz qoldik. Bu gap bekorga emas. Ikkalamiz bafurja gaplashib olishimiz uchun bizga berilgan fursat. Tushundingizmi, kelin poshsha? Nimani gaplashishimiz kerak edi? Men sizni boshida ko'rganimda tili, jag'i yo'q, bir bechora deb o'ylagandim. Endichi? Endi fikringiz o'zgarib qoldimi? Yo'q. Fikrim o'sha. Tiliz 10 qarich bo'lsa ham buni menga qizig'i yo'q. Agar menga kelganda tilingiz sal bo'lsa ham o'sganini ko'rsam, oydek hayotingizni zulmatga aylantirib qo'ya qolaman. Ammo ochiqroq gapiring. Men sizga nima yomonlik qildim-u?
Siz ise menge bunchalik yopishib oldingiz. Men sizge avval ham aytganman. Bu uyda meni borligimni unutib qo'yibsiz. Esingizdan chiqazmang. Meni aytganim birinchi darajada bo'lishi kerak. Hop. Meni uchun nima qilishim kerak? Qaynonangizdan ham avval meni qattiq hurmat qilishingiz shart. Bu nima deganingiz amma? Eshitganingiz. Bilmasangiz siz ham yaxshilab bilib oling. Meni shaxsiy uyim bo'lmasa ekan, hammangiz men chalgan kuyga o'ynashga majbursizlar. Agar meni aytganim bo'lmaydigan bo'lsa, o'sha odam o'yindan chiqadi. Chiqqanda ham men pushaymon bo'lib chiqadi. Xo'sh, nima deysan Zafar? Meni taklifim o'sha. Demak, sening fikring shu. Ularning ichida eng munosibi shu bo'lsa kerak deb o'ylayapman. Yomon emas. Ikkalamizning fikrimiz bir joydan chiqibdi. Men ham eng munosibi shu bo'lsa kerak deb o'yladim. Bir to'xtamga keldik. Fikr aniq. Xo'sh, nimani kutyapmiz? Asosiy gap sizda-da baribir. Hozir. Yaxshimisiz? Siz bizni ofisimizga ish masalasida hujjat topshirgan ekansiz. Siz bilan bir suhbatlashsak. Ha, iloji bo'lsa bugunning o'zida. Qanchalik vaqtli kelsangiz shunchalik yaxshi. Tushunarli. Kutaman. Uzoq bilan bir soatda yetib kelar ekan. Yaxshi. Opa, rostdan ham mana shularni hammasini o'zingiz chizganmisiz? Ha, hammasini o'zim chizganman. Sizga yoqdimi? Juda ham yoqdi. Sohangiz juda ham qiziqarli ekan. Har xil qog'ozda har xilcha fason. Har xil dizayn. Ancha vaqtdan beri rassomchilik bilan shug'ullanasizmi? Ha. 15 yildan oshdi. Bir savol bersam maylimi? Mayli. Nega chizgan ko'ylaklaringizni asosiy qismi uzun ko'ylaklar? Sababi oddiy. Kalta ko'ylaklarning modasi tez-tez o'zgarib turadi. Uzunlari esa hech qachon modadan qolmaydi. Ha, endi tushundim. Nimani? Sizni har doim uzun ko'ylakda yurishingizni. Bilasizmi, Nilufar? Men hech qachon modaga qarab kiyinmaganman. A, unda nega doim uzun ko'ylak kiyib yurasiz? Yaxshilab o'ylab ko'rsangiz, javobini bilib olasiz. Menimcha, buni javobini aytishim shart emas deb o'ylayman. Opajon, mana shu yoshligimdan beri topishmoqlarga javob berishni umuman jinim suymaydi. Qayerda topishmoq aytsa, o'sha yerda yo'q bo'lib qolardim. Ayta qoling. Nilufar, oyog'imda nuqson bo'lganligi uchun doimo uzun ko'ylakda yuraman. Bu moda emas. Bu qismat. Uzr opa, agar shunaqa javob berishingizni bilganimda bu savolni bermagan bo'lardim. Hech qisi yo'q. Mana bu chizganlaringizni ham ko'rsam maylimi? Mayli, bemalol. Ko'rsangiz bo'ladi. Menga ishingiz juda ham yoqib qoldi. Rahmat, Nilufar. Mazang yaxshimi? Yaxshiman. Yana nima bo'ldi? Agar yo demasiz, menda bitta taklif bor. Bu uyimiz ko'proq jumboxonaga o'xshaydi. Bu nima deganingiz? Agapim bo'lsa uzoqdan aylantirib olib kelmasdan shatta-shatta gapirsang bo'ladi-ku. Uyni
Ammam yaşap turuşları uçun berip tursam mekin degendim. Barbaram boş turuptu ku. Oylab gapiryapsan o'zi? Nega bu fikrga kelding? Gap so'zlaridan bu yerda ammamiz o'zlarini biroz noqulay his qilyaptilarmi deb tuyildi. Bu fikringni qayt. Ertaga bekor qilman deb qolishing aniq. Ish qilib uying haqida ammamga hech narsa demaganmisan? Yo'q, hali indeganim yo'q. Maslahatim, aytmaganing ma'qul. Nimaga unaqa deyapsiz, tinchlikmi? Yoki ammajon shu darajada yomon ayolmi? Yomon emas. Shu ko'yniga kelgan ishni bajarmagunicha ko'yni tinchimaydigan odamlar toifasiga kiradi. Sardor aka, yashab tursa nima qipti? Ertangdan o'zini peshinasiga ham yetib qolar. Boshida eri bo'lmasa, rostdan ham bu uyda yashash noqulay bo'layotgandir. Ammo jo menga ancha vaqt oldin bu haqda gapirgandilar. Assalomu alaykum ammajon. Oftobdek go'zal kelinim. Keling. Tinchlikmi kelin poshsha? Bu narsalaringizni menga ko'z-ko'z qilgani olib chiqdingizmi? Kechagina hamma narsalaringizni ko'rib, maqtovlarim yoqib qoldimi deyman? Yo'q. Ammajon, bularni hammasini sizga olib chiqqandim. Yo'q, aha. Nima qilardingiz ovora bo'lib? Hamma narsam yetarli-ku. Meni ham kiyimlarim juda ham ko'payib ketdi. Shuning uchun bularni sizga ilindim, ammajon. Yo'q, kerak emas. Agar menga ichingiz achib berayotgan bo'lsangiz kerak emas. Nimaga unaqa deysiz ammajon? Nimaga ichim acherkan? Ha endi, puli yo'q, joyi yo'q, boshpanasi yo'q deb o'ylab berayotgan bo'lsangiz deymanda. Ammajon, umuman bunaqa fikrda emasman. Birovning uyda yashash qanchalik azob ekanligini siz tushunmaysiz. Ilohim, umuman tushunmang ham. Inson uchun o'z uyida halovat bilan yashash juda katta baxt. Bundan buyog'iga meni peshonamga bunaqangi baxt bitilmagan bo'lsa kerak. O'zing bilasan, uy seniki, meniki emas. Undan keyin ammam rozi bo'lmasa kerak. İltimos qilib ko'rsak-chi? Balki ammajon bekorga asabiy bo'lib qolmagandirlar. Yoki shu narsalar sabab asabiy bo'lib qolganmikinlar? Bilmadim. Biror narsa deyishga ham hayronman. Sardor aka, gaplashib ko'rsam nima deysiz? Mayli, gaplashib ko'r. Men ketdim. Yaxshi, borib keling. Xo'p. Iroda? Ay, hozir, hozir. 10 daqiqada ulguraman. Ishingni qo'yib tursang bo'lardi. Hozir, ozgina qoldi, kutib turing. Qani kelinglar. Xo'p, tanishinglar. Yigit, bugundan boshlab biz bilan ishlaydi. Meni yangi o'rinbosarim. Ismi Jahongir. Endi to'g'ridan to'g'ri barcha hujjatlar bo'yicha Jahongirga murojaat qilasizlar. Aha. Ha, Jahongir. Siz ishlaydigan asosiy xodimlar mana shu bo'limda o'tirishadi. Endi yuring. Sizni boshqa joylar bilan ham tanishtirib chiqay.
Marhamat. Obijon, mana suv choling. Oling, iching. Icha qoling. Ancha yaxshimisiz, opa? Rahmat, xavotir olmang. Yaxshiman, yaxshiman. Odamni qo'rqitib yana xavotir olmang deysiz-a? Ay, yuragimni yorib qo'limga berib qo'ydingiz-ku. Nima bo'ldi o'zi? Toliqqanman shekilli. Qachon qarasam, xonangiz chiroqi yoqib o'tiradi. Ha, sal dam olib ishlash kerak-da. Voy, boyagi holatingiz hali ham ko'z oldimdan ketmayapti. Nilufar. Opa. Barizga shukr. Yaxshi ham siz bor ekansiz. Bo'lmasam, bilmadim. Hali ham xushsiz yotgan bo'larmidim. Endi bugundan boshlab men tomondan qo'yiladigan shartlarga ko'nishga majbursiz. Qanday shartlar ekan? To'liqqinishcha ishlamaysiz. Vaqtida yotib dam olasiz. Men ruxsatimsiz oshxonaga kirmaysiz. Hamma ishlarga o'zim ulguraman. Agar shartlarimga ko'nmaydigan bo'lsangiz, mendan hamma ishni qizg'onyaptilar deb o'ylayman. Biram vahima chekansiz. Mana yaxshiman-ku. Hozir yaxshisiz. Agar yana shunaqa bo'lib qolsangiz-chi? Keyin nima bo'ladi? O'zim men qo'rqoqman. Meni battar qo'rqitmang. Shartlarimga rozimisiz? Oyjon, bo'ldi, yig'layvermang. Keling, ovqatlanib oling. Yemayman, Osiyo, qornim to'q. Tuz totmagan bo'lsangiz, qanday qilib qorningiz to'q bo'ladi? Keling, o'zim yedirib qo'yaman. Qoch nariroq tur. Nima, men senga ovqat yeyishni bilmaydigan yosh bo'lamanmi? Unda o'zingiz yeb oling. Yemayman dedim-ku, Osiyo, nimaga tushunmaysan? Oyi, bo'ldi, hadeb siqilavermang. Hali hech narsa hal bo'lgani yo'q-ku. Yana qaytadan ko'rib chiqamiz deyishdi-ku. Hali hech narsa hal bo'lgani yo'q emish. Ancha oldin asosiy ishni hal qilib qo'ygansizlar. Ana endi dadang bo'lsa, qip-qizil jinoyatchiga chiqib o'tiribdilar. Bor, yaxshisi, bir pas ko'zimga ko'rinmay tur. Seni ko'rsam asabim buzilyapti. Bo'ldi, oyijon. Hali ham kech emas deyishdi-ku. Gapini eshitmadingmi? Boshida shu ishlar, shu ko'rsatmalar bo'lganda hammasi yaxshi bo'lardi degan gapini eshitmadingmi? Eshitdim, eshitdim, oyi. Endi ming asabiylashganingiz bilan orqaga qaytmaydi-ku. Alo?
Ha, menman. Vaqtigan xotini bo'laman. Ha, vaqtim bor. Tushundim, hozir yetib boraman. Tinchlik moyi. Dadini ishlari yuzasidan chaqiryapti. Tezda yetib borishim kerak. Oyi, men ham siz bilan boraman. Yo'q, sen uyda qolaver. Ko'chada bir o'zim ham yura olaman. Menimcha shu raqam bo'lsa kerak. Alo, eshitaman. Alo. Eshitaman, gapiring. Kim bo'lsangiz ham gapirasizmi, yo'qmi? Alo. Vaqtim ketyapti, sog' bo'ling. Demak shu. Alo, eshitaman. Alo. Jim turdiz degani bu telefoningiz ishlamayapti degani emas. Chunki ochiq turgan derazangizdan qushlarni sayrayotgani eshitilib turibdi. Buni ustiga bir necha marotaba ish telefonim jiringlab, qo'ng'iroq qilgan odam jim turishi. İşlerini yaxşı başlab aldınız mı? Cahan gerek ya. Jahongir aka. Ish borasida juda ham puxtasiz. Lekin bu borada emas. Xuddi hech narsa ko'rmagandek xonamga kirib kelsangiz ham ajab emas. Chunki bu odat sizga juda ham yarashadi. Keneye, yo'l bo'lsin. Yana biron bir muhim yig'iniz bormi deyman? Undan ham muhim joyga ketyapman. Qaynisingiz bechora uyda o'tirib zerikib ketgandir. O'zim bilan olib ketib aylantirib kelayam demaysiz. Qo'ysangiz-chi, Malika. Siz o'zingizni zeriktirmaydiganlar toifasidansiz. Shunaqa deb o'ylaysizmi, Keneyjon? Deb o'ylamayman, aniq gapiraman. Zerikishingiz juda ham ortib ketsa, mayda ishlar bilan ovunishni bas qilib, odamlarni taqdirini o'ynashni boshlaysiz. Hatto eng yaqiningiz qamalib ketishiga sababchi bo'lsangiz ham, jim turaverasiz. Hoy, Kenayjon. Og'zingizga qarab gapiring. Shukr qiling. Bu haqiqatni jiyanlaringiz bilishmaydi. Agarda bilishganda edi, sizni bir kun tugul bir soatdan bu yerda yashattirmagan bo'lishardi. Ha, aytgancha, qayerga ketayotganimga qiziqayotganmidingiz? Sharofatingiz bilan qamalgan jigaringizni ozod qilishga ketyapman. Ha, yana bir gap. Akangiz hammasini tushunib yetganlardan so'ng
sizge bugün hürmetleri cüdeyem aşıp gedipti. Akengiz çıkanlardan son utmaz pıçağız yine utmazlaşıp kaladigen yokşuydu. Toba. Çı mı on gün mü? Keneyimni ichiga boshqa odam kirib olganmi? Yoki tilini o'stirish uchun har kuni mashq qilyaptimi? Meni pichog'im o'tmas bo'lsa, yana ham yaxshi Keneyjon. U yog'idan sira xavotir olmang. O'sha o'tkir tig'li pichoq qiladigan ishni o'tmas pichog'am qiladi. Faqat o'tmas pichog'ning azobi salgina qiyroq bo'ladi. Opajon, bolalarni uxlatib chiqqunimcha yana darrov ishga sho'ng'ib ketdingizmi? Meni xafa qilyapsiz. Nega xafa bo'lasiz? Endi shartlarimni yozma ravishda yozib o'zingizga tasdiqlatib olaman shekilla. Qo'ysizchi. Bekor o'tirib ham nima qildim? Yo'q, bering, bering, men qilaman. Yo'q, o'zim. Opa, labay, sizga qaysi fasl yoqadi? Hamma faslni yaxshi ko'raman. Yo'q, faqat bittasini ayting. Rost, yomon ko'rgan faslim yo'q. Men qaysi faslni yaxshi ko'rishimni aytaymi? Ayting. Menga bahor yoqadi. Ayniqsa bahorning so'nggi kunlari. Anama gidib so'ramaysizmi? So'radim. Mayli, nega? Chunki bahorning so'nggi kunlarida men sizlarni uchratganman. Shuning uchun bahor menga juda ham yoqadi. Ana shunaqa. Yaxshi. Opa, sizga qaysi shirinlik yoqadi? Ruletni juda ham yaxshi ko'raman. Voy! Men ruletni yaxshi tayyorlashimni bilib, atay aytyapsizmi? Yo'q. Onda, qopqonga tushdingiz. Endi mana menga tez-tez rulet pishirib berib turasiz. Agar har kuni desangiz, siz uchun pishirib beraman. Rahmat sizga, rahmat. Sağ bo'ling, opajon, sağ bo'ling. Nima bo'lganda ham boya irodaga gapirsam bo'lar ekan. Endi biror yo'lni o'ylab topishim kerak. Hozir yana qo'ng'iroq qilib o'sha men deb aytsammikan? Yo'q, bo'lmaydi. Chunki oradan ancha vaqt o'tib bo'ldi. Nima qilsam ekan? Yaxshisiga qo'ng'iroq qilib, telefon ishlamay qoldi deb aytaman. Ishonmaydi baribir unga. Shu yo'l yaxshi. Hozir borib, shu hujjatlarni bu ham bo'lmaydi. Nima qilsam ekan? Mumkin, mamma. Keling, Madina. Yaxshimisiz, amajon? Nimaga xomushsiz? Qo'yavering. O'zingiz yaxshimisiz? Menda ishingiz bormidi? O'zim yoningizga bir aylanib chiqqandim. Nimagadir kayfiyatingiz yo'q, amajon?
Bolalikdan bir armon katta bo'lganman. Yoshing bir joyga borganda unib o'sgan uyinga begonalarsang yomon bo'larkan. Juda ham alam qilarkan. Kimdir, nimadir dedi Mahmajon. O'zingizdan o'zingiz bu gaplarni gapirmasangiz kerak, Mahmajon. Deyishi shart emas. Buni his qilish qiyin emas. Men ham shu masalada siz yoningizga chiqqandim. Qanday masala? Tushunmadim. Ammajon, faqat noto'g'ri tushunmang. Bu uyda yashashingiz noqulay bo'layotgan bo'lsa, men uyimga ko'chib o'ta qoling. Har holda bo'sh turibdi. Meni shunchalik g'urursiz, orsiz deb o'yladingizmi? Qo'lim kalta bo'lsa ham, g'ururim baland. Endi bir kam odamlarning kelinni uyiga ko'chib o'tibdi deyishi qoluvdi. Kelinni uyini tortib olibdi deyishi qoluvdi. Qo'ying kelin, kerak emas. Bu gapni bir aytdingiz, boshqa qaytib gapirmang. Ammajon, hech ham xijolat bo'lmang, chin ko'ngildan samimiy aytayapman. Ko'chib o'tsangiz, meni ham ko'nglim taskin topardi. Uy egasiz qolmasdi. Balki yana o'ylab ko'rarsiz, Ammajon. Bu gapingiz o'ylab ko'radigan gap emas. Taklifingiz uchun rahmat. Lekin uzr. Uni qabul qila olmayman. Xo'p, amma. Uzr unda. Men bora qolay. Hech qisi yo'q. Salom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nega bir o'zingiz o'tiribsiz? Tushlikka chiqmadingizmi? Boyagina telefonda qushlarning ovozini eshitishim bilan qornim ochganini bilmay qopman. Bir emas, ikki marotaba shu holat takrorlandi. Adashmasam, o'sha ovoz siz tomondan kelayotgandi, to'g'rimi? Qo'lingizdagi nima? Bu hujjat bu. Hujjat. Endi bu yerda yangi bo'lganim uchun ayrim tushunmagan narsalarimni sizdan so'rashga kelgandim. Ha deb tog'ingizni bezovta qilib berish yaxshi emas. Tushunarli. Bu ham derazangiz tashqarisidagi qushlarni sayrashiga o'xshayapti. Nimaga unday deysiz? Chunki aynan mana shu hujjatni siz menga o'zingiz o'rgatgansiz. Bo'lishi mumkin. Lekin o'zim tushunmayman-da ba'zan. Rostdan tushunmayapsizmi? Rostdan? Qarang. Sizdan o'rganganlarimni kuchim yetgancha o'zingizga o'rgatishga harakat qilaman. Bunda hamma bandlarni to'liq va aniqligiga ishonch hosil qilib chiqish kerak. Ana undan keyin ko'rsatilgan raqamlar ketma-ketligi bir-birini takrorlamasligi kerak, tushundingizmi? Gaplarimni eshityapsizmi? Sizdan so'rayapman. Shuncha jon kuydirib gapirib yotibmi? Ko'zlaringiz qayoqda? Nega hayron bo'lasiz? Ko'zlarim sizni ko'zlaringizda. Siz mendan yashirgan manzilingizga men oshkora kirib keldim. Dunyoni torligini qarang. Biz yana birgalikda bir joydamiz. Iroda, iltimos. Siz endi meni yonimda ekansiz. Endi sizga biror og'zam sola olmaydim.
İşim bilen özümni isbotlayman. Tog'iz bilan ham o'zim gaplashaman. Mayli. Yaxshi ishlang. O'zingizni ehtiyot qiling. Endi bular sizga kerak bo'lmaydi. O'tiribsizmi opajon? Ha, yo'q. Zerikish yo'q. O'z qo'llarim bilan siz yaxshi ko'rgan shirinlikni tayyorladim. Tatib ko'ring. Avora bo'lsizda. Oling, mazasiga baho beringchi. Oling, avorasi bor ekanmi? Olingchi. Axir ataylab, siz uchun bor mehrimni qo'shib pishirdim. Bismillahir rahmonir rahim. Juda ham shirin. Shirin chiqdimi opajon? Juda ham mazali. Juda ham mazali. Hozir sizga issiqqina choy olib kelaman. Hozir. Nilufar, telefoningiz. Hozir ketyapman. Voy! Sanjar ekanlar-ku? Alo? Assalomu alaykum, Sanjarik, yaxshimisiz? Ha, mana biz opam bilan gaplashib o'tiribmiz. Aytgancha kelishingizda shakar oling, kam qopdi. Ha, rahmat. Xo'p, mayli, yaxshi ishlang. Sanjar ekan bir soatlarda ishdan chiqarganlar. Nima kamchiligi degandilar, shakar oling dedim. Ha, mayli. Uyda shakar bor edi. Yaxshilab qaramabsiz-da. Opa, hali uyingiz yaxshi bilmayman-ku shunga. Aytvora qoldim. Ha, mayli. Lekin uyda hali shakar ko'p edi. Choydan iching. Zarari yo'q. Ha, deyarda shu yerda bu. Ha, bino tashqarisida. Ichkariga kiryapman. Xo'p, bo'ladi. Xo'p, xo'p, xavotir olmang. Hamma aytilgan hujjatlarni o'z o'rnida tayyor qilib beraman. Xo'p. Va nihoyat yana yo'llarimiz kesish arafasida. Sen juda ham yaxshi yigitsan, Jahongir. Puxta ish qilasan. Har bitta hujjatda imkon qadar xato qilmaslikka harakat qilasan. Lekin boshqa tomondan juda ham xomsan. Ha, juda ham xomsan. O'z ishingga juda ham cho'ng'ib ketganingdan yon atrofingga umuman ahamiyat bermayapsan. Ularni esdan chiqarib qo'yapsan. Ha, aytganday, sen menga mag'rur emasman deganding. Imron Husanovich. Hamma haqiqatni aytadigan payt keldi. Keling. Zerikmasdan o'tiribsizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Haliyam, Mubinani rasmiy holda qizimiz bo'lganiga ishonmay o'tiribsizmi? Yo'q,
Undaymas, shunchaki qarab o'tirgandim. Qo'ysiz-chi. Kuniga shu qog'ozlardan 2 yoki 3 marta ko'rmasiz, ko'nglingiz joyiga tushmaydi. Mana bu sizga. Voy. Bu gulni qayerdan oldingiz? Sizga yoqdimi? Ha. Bu gul menga avvaldan yoqadi. Bu gul juda ham noyob. Topilishi qiyin-ku. Biz shunaqamiz. Sizga doim noyob bo'lgan, topilishi qiyin bo'lgan gullarni sovg'a qilamiz. Bu gulning nomini bilasizmi? Yo'q, bilmayman. Bu gulning nomi Go'zal. Go'zal? Birinchi marta shunaqa nomli gul borligini eshitdim. Bu gulga Imron aka nom qo'ygan. Nazarimda Imron aka tirik. Boryapman. Voy. Voy. Axir bu doim Imron akadan go'zalga kelib turadigan gul-ku. Bu yana nimasi bo'ldi? Vafot etganlariga hanuzgacha ishongim kelmayapti. Nega unaqa deyapsiz? Men har doim bir narsani o'ylab hayron qolaman. Sizni hayron qoldiradigan narsa nima ekan? Chunki doimo go'zalga Imron akadan kelib turadigan gullar ularning vafotidan keyin ham kelib turardi. Imron Husanovich. Navbatdagi vasiyatingizni ado etishga ketyapman. O'sha kuni gulni Imron akaning vasiyatiga binoan men olib borgandim. Siz? Ha, men. Avvallari ham gullarni doim men olib borganman. Undan keyin Imron aka o'zidan keyin sizlarga qiyin bo'lishini tez-tez sizlardan xabar olib turishimni ham aytgandilar. Ha. Imron aka nima omonat gap aytgan bo'lsa, hammasini sizga aytdim. Buni qarangki, mana ikkalamizning taqdirimiz qo'shilgan ekan. Ha. Men ham sizni hamma gaplaringizga to'liq qo'shlaman. Imron Husanovich o'lmagan. Bunday yaxshi insonlar hech qachon o'lmaydi. Ular odamlarning qalbida uzoq yashaydi. Yana biror bir savolingiz bormi? Konvertchi? Hozir. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Va alaykum assalom. Keling, xizmat. Shu manzilga berib yuborishdi. Buni ichida nima bor? Bilmadim. Bizga ochib ko'rish uchun ruxsat yo'q. Mayli, sog' bo'ling. Ha, konvert masalasiga kelsak, Imron akaning tavsiyasiga binoan mana shu dam olish maskanidan tushgan mablag'ni bir qismini sizga jo'natgandim. Agar yaxshilab eslab ko'rsangiz, siz bilan telefonda ham gaplashganman. Adashmasam, siz menga o'sha payt telefon qilib, Imron akaning omonati haqida gapirgandingiz. Ha. O'sha omonat. Mana shu dam olish maskanini sizni nomingizga rasmiylashtirish edi. Ana endi hammasiga oydinlik kiritdik deb o'ylayman. Hmm.
Gavhar? O Gavhar. Labay dedesi? Mana bu yerde onamning suratlari turardi, bilardingga? Ha? Nega hozir yo'q? Qani? Ko'rmadingmi? Yo'q, dadasi ko'rmadim. Xonamizga Nilufar kirganmidi? Menimcha kirmagandi. Qani o'zi qayerda? Chaqiraymi? Chaqir. Xo'p, bo'ladi. Nilufar. Labbay. Nilufar. Hozir. Labbay. Nilufar. Siz xonamizga kirganmidingiz? Ha, bugun kirib tozalab chiqib ketgandim. Mana bu yerda onamning surati turardi. Ko'rmadingizmi? Kechirasiz. Changlarni artaman deb bexosdan qo'limdan tushirib yubordim. Bexosdan tushib ketdi. Keyin ramkasi sinib ketdi. Xo'p. Onajon. Sizni sog'indim. Juda ham sog'indim. Surat qani? Turibdi. Shkafga joylashtirib qo'ygandim. Hozir olib kelaman. Mana shumi? Bundan keyin ruxsatimsiz xonamizni tozalamang. Kechirasiz. Oyingizni yuzlari juda ham farishtali, juda ham chiroyli ayol bo'lgan ekanlar. Rahmat. Endi borib ishlaringizni qilavering. Xo'p. Amma. Va alaykum assalom. Bilasiz, amma har ko'rganda salom beradigan odatim yo'q. Undan keyin bitta uyda yashasak, ha deb salom berish nimaga kerak? Nima bo'ldi? Menikida tilingni yo'qotdingmi? Xuddi o'g'riga o'xshab ko'zing joyida turmaydi-ya? Uydan chang yutkichni qidirib topolmagandim. Sizning xoningizda ekanda. Shu paytda chang yutkichi nimaga kerak bo'lib qoldi senga? Uylarni tozalamoqchi edim, shunga kerak bo'ldi.
Qo'y joyiga. Menga kerak. 10 kundan buyon zarurligi hali ham tugamadimi? Xonangiz kichkina bo'lsa. Uni supurgida tozalasangiz ham bo'ladi. Shuncha kundan buyon men supurgida tozalab biror joyim kamayib qolgani yo'q. Ha, aytgancha. Bo'yi menga o'g'irga o'xshaysan dedingizmi? Shu gapingizdan keyin o'ylanib qoldim. Rostdan ham uyimizda o'g'ri borga o'xshaydimmi? Chang yutgichni siznikiga olib kelgan odam pixini yorgan o'g'ri ekan. Alo. Jahongir, yaxshimisan? Assalomu alaykum, Habib aka. Yaxshimisiz? Nima gap? Negadir mana shu topda seni bir yo'qlab qo'ygim keldi. Bilasan-ku, yaqinlarimni tez-tez yo'qlab turish eng yaxshi ko'rgan ishim. Xo'sh, nima gapingiz bor? Gapiravering. Ha, bu kasallikdan o'lsam ham voz kecha olmasam kerak. Habib aka, uzr. Ishlarim ko'p edi. Maqsadga o'ta qolsangiz yaxshiroq bo'ladi. Senga mendan qochganing bilan baribir meni oldimga kelasan demaganmidim? Sizni eshityapman, imkoni bo'lsa tezroq gapiring. Nega shoshasan, Jahongir? Bu hayotda shoshib yashaysanmi, yashamaysanmi? Baribir o'lchangan umrdan nariga o'ta olmaysan. Habib aka, gapning indollasini gapiradigan bo'lsam, sen hozir meni qayni jonimni qo'lida ishlayapsan. Meronning kuni Sanjarning boshiga tushmasligi uchun seni ogoh bo'lishga chaqiryapman. Shuning uchun sen bilan o'rtoqlashaylik degandim. Bu nima deganingiz? Bunaqa maqsadim yo'qligini juda yaxshi bilasiz-ku. Ha, bilaman. Seni ko'ngling tozaligini Meronning oldiga ishga joylashtirayotgan paytida bilgan edim. Lekin nima bo'ldi? Ko'ngil dushman degan gap bor ekan. Aytilganingizni qiling. Alo. Alo, Jahongir. Asabiylashdingmi? Demak, meni gaplarimni o'ylab ko'rishing bu aniq. Tinchlikmi, Sardor aka? Nima bo'ldi? Bu yerda topganim ro'zg'orga yetmayapti. Qancha ko'p topmay yig'ilmayapti. Sardor aka, uni qidimi sarflasiz, oilangiz uchun sarflayapsiz. Singlingiz, oyijon, ammajon, jiyanlaringiz uchun. Bo'ldi, qil. Bir oyda 5 ta ro'zg'or pulini topsam ham bizni oydagi kamlik qiladi. Shuning uchun chet elga ishlagani ketsam degandim. Menimcha shu yerda ham ishingiz yomon bo'lmayapti. Yomon bo'lyapti-da shu. Juda yomon. O'zi nega Sardorni uylanishiga rozi bo'ldi? Uni uylanmasligi meni qo'limda edi-ku. Erta indin farzand tug'ilsa, men uysiz qolib ketamanmi? Tezroq biror narsa o'ylab topishim kerak. Bunaqada ko'chada qolishim turgan gap. Buni ustiga akamni ham men haqimdagi fikri yaxshi emas. Kelinoyim bo'lsa, umuman men bilan teskari. Xotirjam bo'lishni birgina yo'li qoldi. U ham bo'lsa,
Zulfiya. Salom. Usuş. Havas kıladigan derecede. Yaman ketme yapsam bola. Sancar bek yaman emas. Kanı. Bir kanotun keyin yoyup uçaver çıkanı. Kaya kaça borasan. Ha keçek ne? Nema kılsan nema bölerkin deyip yürerdin. Bugün ise özinge bulgen işonçin katta. Bana bu işlerini korup kız kona diye ha. Alo. Alo. Ha, yaxşı mısın Cahangir? Rahmat hayp öge. Menden soramasan ama aytaman. Men zorman. Menge kara. Meni yaxşıda beşt. He. Kaçan geçe iş kılı uçu bölü yaşaysan. İş beri uçu bölü bir yaşas paytın kelgen kuke. Hayat uzun neke. Neme kerek neme yok uzun cüde yaşı bileman. Hali kuup narsalarga aklın alsağlı kıladı. Yabının kıskası sen bilen konuşuşumuz gerek. Men siz bilen konuşa degen derecedeki muhim işim yok. Seni mende işin bulmasa ham meni sende işim var. Hoş. Gelesen mi? Siz bilen bu masalada yakında geplaşıp o gendik şekil. Bu keçay kongrağımdan kegin uylap görgen bulsan kereydi bu öyle gendim. Meni başla bir zota kamayın. Sizi blankla digen şey yok. Hey. İş kılıp uylap görüp cevap ver yapsan mı? Kegin afsuzlanmıyorsan mı? Hiç kaçan. Hey. Ahirki savalım. Kelesen mi yok mu? Yok dedim ki. Sen kelmezsen uzun barama. Seni kaysar ilklerin huddu beni yaşlıgımı yesletedi. Çakır gelme diyeceğim mi? Ha, ke otur. Menge kara. Ayın bilen singlinge uyalarda ailen barligini aytgan misan? Ama hazır bu gaplarni nima keregi bor? Min qilsayam meni jiyanim sende. Min qilsayam deding menikiga o'xshaydi. Xotining juda ham chiroyli ekan. Madina deyapsizmi? Qanaqa Madina? Madinani har kuni ko'raman-ku. Zulfiyani aytyapman. Tanigandirsan? Yoki esingdan chiqarib bo'lganmiding? Uni so'rati sizni nima qilyapti? U bilan gohida yozishib ham turamiz. Tushunmadim. Xavotir olma. Namuncha qo'rqib ketding. U men seni ammang ekanimni bilmaydi. Nega o'zi u bilan gaplashyapsanmi? Men u bilan allaqachon oran ochiq bo'lganman. Vijdoni yo'q bola ekansan. Nega unaqa deyapsiz?
Axir o'rtamizda nima gap so'zlar bo'lib o'tganini bilmaysiz-ku. Menga qara. Avval turmush qurganingni aytding. Lekin nega farzanding borligini mendan yashirding? Aytishga fursat bo'lmagandi. Senga shuning uchun mendan hech narsani yashirmagin deb aytgandim. Uydagilaring bu xushxabarni eshitsa, ahvoling nima bo'lishini tasavvur qilib ko'rdingmi? Uydagilar hech narsani bilishmaydi. Bilishini xohlaysanmi? Ammo men sizga sirlarimni ishonib aytganman. Nima? Ishonchingni oqlay olmayapmanmi? Agar o'rnimda boshqa odam bo'lganda, allaqachon og'zi bo'shlik qilib, uydagilaringga aytib qo'ygan bo'lardi. Men esa seni sirlaringni atrofini mustahkam qo'rg'on qilib qurib qo'yganman. Aytgancha, men bilgan narsalarni hammasini Madina ham biladimi? Yo'q. Faqatgina boshqa oilam bo'lganligini biladi. Siringni yana ham mustahkam bo'lishini istasang, senga yana bir muhim ish bor. Uçken çok küldanda yığlar Bir ayıp kul zindanda yığlar Benim ham yok yığlagim keler Benim ham yok yığlagim keler Mening ham yo'q yig'lagim kelar Mening ham yo'q yig'lagim kelar Yor sochidan tushgan tog'ladik Qirda qolgan yolg'izlardik Yor sochidan tushgan tog'ladik Qirda qolgan yolg'izlardik Onasini topgan boladik Mening ham yo'q yig'lagim kelar Mening ham yo'q yig'lagim kelar Jamolim ko'rib Bilmaysaning kamolim ko'rib Toshni tilib jamolim ko'rib Bilmaysaning kamolim ko'rib O'tgan umrim zavol Yo'q yig'lagim kelar.
menin ham yo'q yig'lagim kelar. Menin ham yo'q yig'lagim kelar. Menin ham yo'q yig'lagim kelar.